$45 svarishni apparatimiz. Kichkinagina, lekin uyiga bo'ladi. Kimga agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, svarish apparatni bitta ishlatamiz, test qilamiz. Qani ketdi. Buni birinchi kesib ko'ramiz, ha? Kesamiz, ketdi. Sen kamaytirib quyamiz, ha? Sen kamaytirib quyamiz. Antika quyilik, ha? Hamma yo'q quyib tashlab, bay. Zor. Uyga zor lekin. $45 men aytdim, bundan zo'r apparat topolmasangiz kerak. Dokon bemor kelsa bo'ladi, $45 atigi narxi. Zor. Aqlli, ancha aqlli.